Voy, bunga shunchaki termilib, bunaqa silab o'tirish o'zi odamga boshqacha maza beradiyu. Rost akasi, maxluqlardan-ku hammani ham mana shunaqa apparatlarni bosib bosib haydab yurishga yetqizsin. Ey, hozirdan bitta layk bosib qo'ying. O'zbekistondagi eng tuning, eng mashhur BMW M3 Competitionlardan 12 ming пробег, краска si top toza, 2024 yil, 530 ot kuchi, karbonga rost akasi buk o'ylasiz. Hamma joyi karbon, потолок dan tortib боковой largacha, kapotlargacha, bamperni mana ichki tashqi detallarigacha, u ham mayli, salonni сиденья ni orqa detallarigacha, порог, mana bu balonni tepasidagi mana bu spoiler, qosh, hamma joyi karbon bo'yatibdi. Выхлопной sistemasiga ahamiyat bering, kamida 30 ming dollar xarajat qilingan shu mashinaga. Orqa ham, oldi ham опорный diskasi перфорационный, keyin undan tashqari rullargacha полный karbon, o'rta.